Salom, biz yog' erituvchi oziqalarmiz. Metabolizmni tezlashtiramiz, ishtahani nazorat qilamiz va sog'lom ozishga yordam beramiz. Har doim sog'lom yashang. Salom, men tuxumman, oqsilga boyman, to'qlikni oshiraman, metabolizmni tezlashtiraman, mushakni saqlayman va ozishga yordam beraman. Har kuni sog'lom yashang. Salom! Biz qorin yog'ini erituvchi oziqalarmiz. Metabolizmni tezlashtiramiz, yog'larni kamaytiramiz va tanani Salom, men yogurtman. Oqsil va probiotiklarga boyman. Hazmni yaxshilayman, to'qlikni oshiraman va sog'lom ozishga yordam beraman. Sog'lom yashang. Salom, men grechkaman. Tolaga boyman, to'qlikni uzoq saqlayman. Qondagi shakarni barqarorlashtiraman va sog'lom ozishga yordam beraman. Sog'lom yashang. Salom, men bodringman. Kaloriyasi pastman. Qorin yog'ini kamaytiraman, tanani tozalayman va ozishda yordam beraman. Sog'lom yashang. Salom, men suvman. Kaloriya yo'qman. Metabolizmni faollashtiraman, ishtahani nazorat qilaman va ozishga yordam beraman. Sog'lom yashang. Salom! Biz yashil choy, zanjabil va limonli suv. Biz metabolizmni tezlashtiramiz. Yog'larni eritib, Salom! Biz oqsil va o'simlik mahsulotlarimiz. To'qlikni oshiramiz, metabolizmni tezlashtiramiz, yog'larni kamaytiramiz va